Munofiq degani o'zi ikkita ma'nosi bor deydilar olimlar. Munofiqning lug'atdagi ma'nosi nafaqdan olingan. U ham bo'lsa tunnel. Tunnel. Tunnel bor ko'p joylarda. Ustidan o'tib ketamiz. Ustidan yo'l qilingan, gulzor qilingan. Uni ustidagi yo'lga yurgan odam, gulzorga ishlayotgan odam tagida nafaq, ya'ni bo'shlik bor ekanligini bilmaydi. Mana shu kalamushdan olingan. Kalamush ham yerni tagini ilma teshik qiladi, lekin chiqadigan joyi ikkita bo'ladi ko'pincha. Bitta kiradigan va bir tarafdan chiqadigan joyi bo'ladi. Uni ustida yurgan odam bilmaydi, tagida kalamushlar yuribdi. U yerni tagini ilma teshik qilib tashlagan. Ana endi bu lug'aviy yondashuv. Istilohdagi yondashuv esa munofiq degani tilida iymon, dilida kufr. Tilida iymon, usti tekis, asfalt yo'l, gulzor. Lekin dilida kufr, tagi bo'sh, ichi ilma teshik. Kalamishlar yuribdi. Ana o'sha odam munofiq. Bu yerda bu e'tiqod nifoqi, aqida nifoqi. Tilida la ilaha illalloh deydi. Tilida namoz o'qiyman deydi. Tilida ibodat qilaman deydi, lekin dilida kufr. Mu'minni va islomni yomon ko'radi. Ikkinchi xil munofiqlik bor, u amaldagi munofiqlik. Amaldagi munofiqlik. Uni e'tiqodiy munofiq deyilmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom amaldagi munofiqni aytdilar. Uni belgilarini aytdilar. Uni belgilari nimadan iborat edi? Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda. Iza haddatha kazaba, iza va'ada akhlafa, iza tumina khona, iza khosama fajara. Ishida munofiq bo'lgan odamlar ular gapirsa yolg'on gapiradi. Yolg'onchi. Omonatiga xiyonat qiladi. Xo iqtisodiy, moddiy omonat, xo ma'naviy omonat. Keyingisi birov bilan so'kishsa haddan oshadi. Haqoratni manaman degan yozuvchini qalamiga joriy bo'lmagan haqoratni aytadi. Va o'z navbatida va'daga vafo qilmaydi. Va'da beradi, vafo qilmaydi. Bu munofiqa amaliy deyiladi, e'tiqodiy emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalom buni amaliy munofiq dedilar va olimlar aytadilarki, bu e'tiqodiy munofiqlikning pilla poyasi, zina poyasi. Mana shuni qilaversa, bular oqibat e'tiqodiy munofiqlikka uni aylantiradi. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Munofiqlar do'zaxga emas, do'zaxning qarida. Nima uchun? Kofirni kufrligi aniqda. Bizni unga nisbatan mavqeyimiz aniq, ammo munofiqni bilib bo'lmaydi. Shuning uchun ular do'zaxni to'riga. Bu oyati karimalarda aytilayotganlar, bular e'tiqoddagi munofiqlar, dindan uzoqlar. Ular Allohga va oxirat kuniga iymon keltirdi deyishadi. Va ma hum bi mu'minin. Aslida ular mu'min emaslar. Yuhadi'unalloha وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُونَ Bunday kimseler Allah ve müminlerge fireb biremiz deyip öyleydi. Amalde ise özleri pand yiyişini paykamaydı. Ular müminlerge Allah'ını fireb biremiz, mümin musulmanlarına aldayımız deyip öyleşedi. Yani ular şunaka firibgarlikke uçuya çıkan ki ba'zi fe'llari bilan o'ylashadiki, Allohni ham firib berdik deyishadi. Firibgarlikning eng yuqori ko'rinishi. Firibgar birinchi sodda odamni aldaydi, bolani aldaydi, keyin firibgarligi yana ko'payadi, aqlli odamni aldaydi, yana firibgarligi ko'payadi, ustani aldaydi, olimni aldaydi va o'ylaydiki, hamma ishini firib biram tiraman deb o'ylaydi. Oxiri Allohga ham firib beraman deydi. Ular Allohni va mu'minlarni firib bermoqchi bo'ladilar. Munofiqlik qachon rivojlanadi? Makka mukarramada munofiqi yo'q edi. Yo'q edi munofiq. Madina munavvariga kelib, Madinada mu'min musulmonlar gurkirab yashnab, iqtisodiy va ma'naviy imkoniyatlar alhamdulillah ancha yaxshi bo'lgandan keyin munofiqlar paydo bo'lib qolishdi. Ular qanaqa munofiqlar? Demak, ular jonlarini, mollarini, mavqelarini hammasini saqlab qolmoqchi bo'lgan odamlar. Keladilar, namoz o'qiydilar. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muxlisliklarini, muhabbatlarini bildiradilar, lekin aslida unaqa emas. Fi qulubihim maradun fazadahumullohu marada
وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ Ularını kalplerde maraz, illet var. Allah ana şunu yine de küçeytirdi. Münafıklığı tüfeyli bundaylar alamli azabı duçar böyledi. Fî kulubihim marad. Maraz degeni özü Arap tilinde kasallik degeni. Ularını kalplerde dardu illet var. فَزَادَهُمُ اللّٰهُ مَرَضًا Dardu illetlerini Allah yine de ziyade kıldı. Kanday, ularını kalplerde kasallik değil yap. Demek, manevi kasallikler ham maraz illet kasallik değillerken. Adam kasal bölse, betabu beymar bölse, ne mi böyledi? Sal, bir hafsala böyledi. Kımırlaşı kıyım bölüp koladı. Hareketi kıyım böyledi. Cüda ağır hareketlenedi. Münafık ham hud düşündüğü. Münafık ham ibadetge, imanga, savabge bir hafsala adam. Savabge çarlansa, ibadetge çarlansa, muazzin hayya ala salati, hayya ala felah dese, hani indi hafsalanı görürsünüz. Turişte her bir azalarını alahide alahide alıp duradı. Zakat veriş payı tikilse, ihsan payı tikilse, hud düşündüğü. Demek bu kalpteki kasallik. Kalpteki kasallik ham adamını ibadetten bir hafsala kıladı. Fazadahumullahu maradu. Allah onların dertlerine dertini ziyade kıldı. Kanday onların dertlerine dertini ziyade kıldı. Her bir farzını kelişliği taat kılgı için müminge savabını taatsız münafıkka ise günahını ziyade kıladı. Bomdat namazı böldü. Namazını yok edik. Elhamdülillah. Mümin musulman acrını aldı, savabını aldı, namayı amalga yazdı. Münafıkçı bitti minus koyuldu. Onga bitti ibadet kılmadı degilgen narsa koyuldu. Onga demek minus koyuldu. Demek bitti kamçiliği ziyade böldü. Her lahza, her saat, her künnü ötüşü fezâdehumullahu ricsen ala ricsin. Ularını iflasliklerge iflaslik ziyade kıladı. Ve lehum azabun alimun bima kanu yekzibun. Ular alamli azabge uçraşadı. Nema uçun? Frib birimiz deyip öylengenleri uçun ve ularını mana şunday kıngır işleri uçun. Bazı müfessirler aytadılar kim? Bu fezâdehumullahu maradu bu duaibat deydiler. Allah tamamdan ularge duaibat kılını yaptı. Başka bir ayette fekatalahumullahu enne yufakun. Ularını Allah ta'ala öldürsün, kırını keltirsin. Kanday ular yolganlarını tükşed deyip Allah duaibat kılgeni dek. Bu yerge ham deydiler, şu kasalligi illati sababli. Ular kufurga bordilar mı? Allah ularını battar yakson kılsın deyilgen kelime deyip aytgan ekenler. Endi ularını yana bir kılıkları. Ve izâ qîle lehum la tufsidu fil ardı, qâlu innemâ nahnu muslihun. Ularga buzgunçilik kılman deyilse, bizler yine islahatçımız ku deyişedi. Ve izâ qîle lehum la tufsidu fil ardı. Ularga aytilsa ki, buzg'unchilik qilmanglar. Bizlar gina islohotchimiz-ku deyishadi. Ya'ni Muhammad alayhi salatu vasallam, sahobalar, muhojir ansoriylar emas, bizlar gina islohotchimiz-ku deb mana shunday dabdabali so'zlarini aytishadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam kelganlarida yer yuziga fasod bor edi. Butun bashariyat ham e'tiqodda ham iqtisodiyotda, ham ijtimoiy aloqalarda, ham iqtisodiy aloqalarda, barcha jabhada bashariyat ochiq oydin zalolatda edi. Bashariyat iqtisodi ham, ijtimoiy munosabatlar ham hamma zalolatda edi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom keldilar, Madinada Biladul Afrohni yaratdilar. Ya'ni Madina shahri saodat asrini shahri bo'ldi. Saodatmandliklar shahri bo'ldi. Saodatli amallar ve saodatli insonlar shahri bo'ldi. Fozillar diyori bo'ldi. Ibodat, iymon, e'tiqod, taqvo, yaxshiliklar gurkirab yashnadi. Endi ular fasod ishini boshladilar, qing'ir ishlarini boshladilar. Ba'zi odamlarni bir-biriga nima qildilar? Gijgijladilar. Ba'zi odamlarni bir-birlari bilan urushtirdilar va hokazo. Endi ularga ba'zi nasihatgo'y sahobalardan nima deyildi? La tufsidu fil ard. Yer yuziga fasod qilmanglar deganda biz isloh qilmoqchimiz. Biz islohotchimiz deyishdi. Nima uchun?
ularni umumiy maqollari bor edi. Shaytonni ham xafa qilmaslik, Rahmonni ham xafa qilmaslik. Ular musulmonlar g'alaba qozonsa ham, kofirlar g'alaba qozonsa ham bir xil edilar. Ular har ikkala tomondan o'lja olish va har ikkala tomondan nasiba olishni istardi edilar. Ular musulmonlar bilan ham emas, kofirlar bilan ham emas. Vaholanki doimo yurt rahbarining ta'biri bilan aytganda, ular ikkita kursiga o'tirgandilar. Dam bu kursiga, dam bu kursiga o'tirardilar. Vaholanki bunday odamlar hargiz najot topmaydilar. Ana o'shalar aytdilar, biz hech kim bilan qarshi emasmiz. Biz Hizbulloh, Alloh taoloni guruhi bilan ham birgamiz, biz Hizbush shayton bilan ham birgamiz. Bizga qaysi bir g'alaba qozonsa, o'sha bilan birgamiz deyishdi. Demak, ular mustaqim odamlar emas, to'g'ri aqidadagi odamlar emas. La tufsidu fil ard. Yerga fasod ishini qilmanglar. Fasod qilib ular daraxt chopgani yo'q. Fasod qilib ular yo'lni qazigani yo'q. Fasod qilib ular bir tayyor imoratni buzgani yo'q. Ular odamlarni aqliga, e'tiqodiga fasod fisq qilishdi. Demak, eng katta fasod bu e'tiqod fasodi ekan. Eng katta fasod bu ma'naviyat fasodi ekan. Eng katta fasod bu odamlarni fikrlariga, g'oyalariga ko'rsatilgan ta'sir ekan. Odamlarni fikri o'zgarsa, g'oyasi o'zgarsa, yaxshilikka o'zgarsa, yaxshilik quloch yozadi. Yomonlikka o'zgarsa, yomonlik o'zining botqog'iga tortadi. Alloh taolo buni bizga o'qitaryapti. Mufassirlar bizga o'qitaradilar Alloh oyatining davomida: "Ala innahum humul mufsidun, valakin la yash'urun." Bilib qo'yinglarki, aslida buzg'unchilar aynan o'shalardirlar, lekin ular sezishmaydi, payqashmaydi. Aynan buzg'unchilar millatni e'tiqodini buzadiganlar. Aynan buzg'unchilar millatni ijtimoiy ahvolini buzadiganlar. Aynan buzg'unchilar Alloh va Rasuli ulug' sanagan, shaoirlardan sanagan narsalarni buzuvchilar. Allohni borligi va birligi eng katta isloh, buni bilish, bunga e'tiqod qilish eng katta salohiyat. Buni yo'liga to'g'anoq bo'lish eng katta jinoyat. Payg'ambar alayhissalomni barhaqliklari, u kishining sunnatlarini o'rganish va unga undashlik eng katta islohot shu. Ammo bu yo'lda to'g'anoq bo'lish eng katta jinoyat, eng katta buzg'unchilik. Bashariyat, odamizot halol va haromni bilishligi, haq botilni bilishligi, farz va vojibni bilishligi va unga amal qilishlikka undash eng katta islohot, eng katta ish. Lekin bu yo'lga to'g'anoq bo'lish, bashariyatni bu yo'ldan chiqarish, ularni oilaviy hayotlariga, shaxsiy hayotlariga, ularni iymon va e'tiqodlariga to'g'anoq bo'lish eng katta fasod, eng katta buzg'unchilik shu. Alloh taoloni o'zi afiyat bersin. U ishni qiladiganlar munofiqlar. Munofiq qalbiga kufrni yashirgan odamlar farzga qarshi chiqadilar. Farzga qarshi chiqqan odamni albatta qalbida munofiqlik alomati bor. Munofiqlik belgisi bo'lmasa, ular Allohga, rasuliga, Alloh ulug' qilgan narsalarga hargiz jur'at qila olishmaydi. Haromni qilayotgan odamni albatta qalbida bir munofiqlik alomati bor. Aks holda u bunday haromni qila olmaydi. Va iza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la yash'urun. Ularga mana bulardik iymon keltiringlar deyilsa, shu esi pastlarga o'xshab deyishadi. Aslida o'zlarini esi past, lekin buni bilishmaydi. Ularga aytishsa-ki, aminu kama amana an-nas. Ana bu odamlar, an-nasdan murod bu yerga mardu maydonlar. Haqiqiy odam deb atalsa, arziguliklardek iymon keltiringlar deyilsa, shu esi pastlardek iymon keltiraylikmi deyishadi. Mufassirlar aytadilar, bu yerda nazarga tutgan odamlar Salmon, Ammor, Bilol. Ya'ni payg'ambar alayhissalotu vassalom atroflaridagi kambag'al odamlar, iqtisodiy ahvoli tang bo'lgan odamlar yoki qullar, bunchalik e'tiborga sazovor bo'lmagan odamlar. Mana shulardek iymon keltiringlar deyishsa aytishadi. Anu'minu kama amana sufaha. Shu esipastlar kabi iymon keltiraylikmi?
Nima uchun ularni ispas deyishyapti? Ularni chunki bularni ispas deyatganlar nazdida mezon, me'yor, mol, mansab tamom. Bularni nima uchun ispas deyishyapti? Agar bularni aqli bo'lganda moldor bo'lardi, mansabdor bo'lardi. Anu'minu kama amana as-sufaha, ala innahum hum as-sufaha, walakin la ya'lamun. Aslida bularni o'zlari ispas, lekin bular kelajakni ko'rishmaydi, oxiratdan g'ofil deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytibdi. Bu oyati karimalarda Alloh taolo munofiqlarni vasflarini, sifatlarini bizga yakkama-yakka aytibdi. Xulosa qilib beryapti. Ularni ahvollari qanday? Ularni holatlari, odamlarga qarash, nazarga qanday? Odamlarga qarashda ularga baho berishdi. Ularni beradigan baholari nimaga asoslangan? Iymongami, odamiylikkami, axloqqami? Yo'q. Ularni barcha mezonlari pul va mansab mezoni. Puli va mansabi yo'q odamlar ularni nazarlarida esi past. Lekin al-ayyamu duwalu. Munofiqlar qirilib ketdilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom zamonlaridagi munofiqlarning hammasini oqibati ayanchli bo'ldi. Ular qul deyatganlar. Salmon Forsiy radhiyallohu ta'ala anhu, Umar radhiyallohu anhu zamonlarida Madinaning amiri bo'ldilar. Demak, bosh shaharning poytaxtning amiri Salmon al-Forsiy radhiyallohu ta'ala anhu, Bilal radhiyallohu anhu butun ummatning e'zozi bo'ldilar. Ammor radhiyallohu ta'ala anhuga hamma qarardi. Ammorni yurishi, turishi, o'limi radhiyallohu anhum ancha muncha hukmlarga qo'yilgan nuqta edi. Alloh subhanahu va taolo mana shularni bizlarga bildirdi. Mana shulardan bizlarni ogohlantirdi. To'yinki til yog'lamachilardan, ikki yuzlamachilardan ogoh bo'laylik. Bu oyatlarni sharhida mufassirlarimiz xususan arab tilidagi boy madaniy merosda shunday ajoyib bir ma'nolar berilganki, odam ko'rib maza qiladi, u katta ummonni ichiga shung'iydi, chiqishi kelmaydi. Qur'oni Karimda hozirgi kunda gacha 100 dan ortiq nashr qilingan tafsirlar bor. Undan boshqa yuzlab nashr qilinmaganlari bor. Bizning yurtdoshlarimiz ham tafsir bobida katta ishlar qilganlar. Abu Lays Samarqandiy, İmam Zamakhshari, İmam Nasafi, Abu Barakot Nasafi, Abu Umar Nasafiylar. Juda katta ishlarni qilganlarki, mana shundan inshaalloh o'rnak olmog'imiz, mana shularni o'qishligimiz va inshaalloh kunma-kun, soatma-soat bularni hayotimizga tatbiq qilib bormog'imiz inshaalloh ayni maqsadimiz bo'lmog'i darkor. Va xususan 20-chi asrda, mustaqillik yillarida o'zbek tilida Qur'oni Karimni tafsir qilib bizga taqdim qilgan katta allomalar, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni tafsiri hilol kitoblari shunday gaplar yozilganki, qoyil qolmasdan iloj yo'q, har bir iborani qayta-qayta o'qimasdan iloj yo'q. Shayx Aloviddin Mansur hazratlari Qur'oni Karimning qisqacha izohli tafsirlari borki, Qur'onni zubdasini, qaymog'ini bizga chiqarib berganlar. Alloh rahmat qilsin, muftiy hazrat Usmonxon Temurxon o'g'illari Irfon tafsirida juda ajoyib yozilgan tafsir. Zamon bilan hamnafas, zamon o'quvchisi uchun oson, sodda, ravon tilda yozilgan tafsir. Bularni olaylik, o'qiylik. Inshaalloh bu yerdan olgan umumiy yo'nalishlarni borib mustahkamlashga urinaylik. Ilohiy Parvardigor, duo qilaylik. Parvardigor, barchalarimizni iymon va e'tiqodda sobit aylagin. Kufru, nifoq va tug'yondan hammamizni hifz-himoyangda